Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Barchangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat salomatlik tilaymiz. Do'stlar, bugun biroz biz boshqacha video qilyapmiz. Asosiy yo'nalishimizdan chiqib, bozor narxlarini sizlarga bir ko'rsatib o'tib ketamiz. Bu videomiz nima uchun qilyapmiz? Musofirdagilar uchun va yana bitta narsa uchun qilyapmanki, bu videoni 2 yil, 3 yil, 4 yil, 5 yildan keyin yoki 10 yildan keyin yoki o'sha necha yildan keyin, demak, mana shu yillar narxlar mana bunaqa bo'lgan ekan, odamlar mana bunaqa holatda yurgan ekan, mana bunaqa kiyimda yurgan ekan, 20 yildan keyin zamon tez rivojlanyapti, bozorlar mana bunaqa holatda bo'lgan ekan degan narsani o'zimizda xulosa qilishimiz uchun mana shu narxlarni, narsalarni ham sizlarga ko'rsatib o'tib ketay dedim. Xo'p, demak, bugun vaqtimiz 2024-yil 6-oktyabr. Demak, narxlarni ko'rsatib o'tamiz. Aka, yong'oqlar qanchadan bo'lyapti? Aka, yong'oqlar qancha bo'lyapti? 20 ming bunisi, 25 ming narxisi bo'lyapti. Men boya yo'llarda 18 mingdan ham ko'rdim, do'stlar. 18 mingdan ham ko'rdim. Xo'p, demak, ketdik. Qaraysizlar, yo'lda nima chiqsa, olib ketaveramiz. Sizlardan esa, do'stlar, bitta-bitta like. Ha, bozor ko'chada ekan, bozor unaqa ekan degan gaplar kerak emas. Bu mol bozoridan chiqqanimizda yo'lni ustiga faqat shu bozor kuni shunaqa holat bo'ladi. Qolgan kuni rastalarda shunaqa o'z joyida, holatida chiroyli bozor bo'ladi. Faqat yakshanba kuni mana shunaqa odam ko'p bo'lgani uchun savdo ham ko'chalarga, bozorga sig'may tashqariga chiqib ketadi. Sababi shu. Pomidor qancha, opa? 5000 so'm pomidor bo'lyapti. Xo'p, demak, bucha? Nima edi? Narxlarni so'rayapman aka, opa. 20 ming, demak, bananimiz bo'lyapti. Kartoshkamiz qancha? 5000. Kartoshkamiz, sabzichi? 5000. 5000 a? Kartoshka ham 5000 bo'lyapti aka. Yaxshi. Xo'p, mana arqonlar o'rtacha narxlari 5000 dan shunaqa bo'lyapti. Shu arqonni qanchaga sotdingiz? 2000 metr. Ha, metri 2000 ekan. Mana bu, mana bundan o'lchab berildi. Xo'p, qani ketaveramiz. Supurgilarimiz, demak, qanchadan bo'lyapti? Opa, supurgilar qanchadan? 25000. 25000 dan qanchagacha? 25000 dan 30000gacha supurgilarimiz sotilyapti. Chesnoklarimiz. Qani? Opa, chesnok qancha? Ha, so'raymiz. Opa, chesnok qancha? Boshqa tarafga qarashyapti, mayli. Chesnok qancha? 35 ming kilosi chesnogimiz. Bolgarlarchi? Bolgar qancha? Bolgar bu 4000 qizidan 5000 bo'ldi. Ha, u 4000 ekan, mana bu 6000, ana unisi 5000 ekan, do'stlar. Mana agar teri olsa, tab qimmatroq shekilli, 7000 devordi teri olishiga mana bu. Bolta narxlarini olaylik qani, ketdik. Aka, mana shular qanchadan bo'lyapti? 80. Mana shular. 90 ga 80 ming. Ha, 90 ga 80 ming. Mana bularchi maydiroqlari? 55, 45, 35. 55, 45. 70 ming. Ha, 70 ming. Mana 45 ming o'z ustiga yozib qo'yilgan ekan. 72 ming, ha, shundaymi mana? 95 ming kelishtirib beriladi. Aytilgan narxda yana o'tib berilar ekan, do'stlar. O'roqlarimiz qancha? 13 mingga 22 ming. 13 ming 22 ming bo'lyapti. Durust. Lapatga ketmonlarchi? Lapatini originallari 35, 30 dan qatilyapti, 25 dan beryapti. Azolari 20 ming. Originali 20 mingdan kelishtirib 20 ming, ha? Original 25, azoni 20 ming beryapti. Yaxshi. Davom etamiz. Qani uzumlarimiz. Men bugun 2 yil oldingi videoni ko'rdim. Uzumlar 5000 edi 2 yil oldin, lekin hozir ham mana shu 5000 ning atrofida. Qanchada, opa? 6000, ha, 6000. Lekin 5000 ham bor. Gazaraydi uzumi juda yaxshi. 2 yil oldingi videoni ko'rdim, qaraysizlar. 5000 dan sotilyapti. 2 yilda mana boringki 1000 so'm oshirgan bo'lsa ham, demak, hali ham narxlarimiz, bu narsalar narxi yomon emas, joyida turibdi. Opa, tushib ketdi uzumimiz. Hop, qanoq qo'yalik. Bitta mazasini ko'rsak rozimisiz, opa? Bemalol ko'ringiz. Haqiqatan gazaraydi uzumi yaxshi. Olma qancha bo'lyapti, aka? Olma 6000. Olmamiz 6000 ekan. Yaxshi. Shirin olmaga o'xshayapti. 5000 sizda 6000 ko'rdingiz. Yog' narxlarini ko'ramiz. Yog' narxlari
Aka yog'lar qanchadan? 1 litrlik, 2-3 litrlik? 38,000. 80,000. Hammasi simichka yo'q-a? Bu 4 litrlikmi? 80,000 degan. 5. Ha, 5 litrlik ekan. 80,000 ekan. Yog' narxlari. To'g'ri. Davom etamiz. Guruchlar nomi nima? Alanga. Qancha bo'lyapti? 11,000, 15,000. 11,000, 15,000 ha. Bunisi 18,000 ha. Xo'p, mana hozir qo'lga olib ko'rsataylik mana. 11,000. Kiyimga e'tibor bermaysizlar do'stlar. Bozordan chiqqanmiz, mol bozoriga kelganmiz. Mana 18,000 ekan, sal musullari ham bor ekan. Pomidorlar qanchadan sotilyapti? 4,000 dan pomidorlarimiz sotilyapti mana. Bizda narxlar shunaqa. Qalampir qancha sizdan emasmi? Qalampir qancha? Qalampir 13,000. 13,000 kilosi ha? Juda yaxshi. Mana davom etamiz. Mana bolgari zo'r ekan, go'shtlik semiz ekan. Bu bolgari qancha qizili? Opa. Qizili. Qizil 5000 so'm. Qizil 5000 so'm ekan. Baqlajon qancha? Baqlajon 5000. Yana kelishtirib beraman deyaptilar. Bunaqa gullarimiz ham bor ekan. Kartoshka piyozlarni mana bu yerdan optimroq joylardan ko'rsataylik. Kartoshka qanchadan aka? 5,500, 5,500. 5,500, 5,500 ekan. Mana. Ha, piyozchi? 4 kilosi. 4 kilosi 10,000. 2,500 so'mdan. Yaxshi. Sabzilar qancha aka? 6,000, 5,000. Ha, qaysi biri 6,000, qaysi biri 5,000? 5,000. Ha, bu 5,000. Bu 6,000. Kattaligi uchunmi, nima uchun? Rossiyskiligi uchun. Yaxshi. Yaxshi, eksportdan kelgani uchun. Hop, mana. Do'stlar, layklarni bosib ketaveramiz. Hop, qani u tarafga o'tamiz yana. Ketdik. Mana bolgarlarimizni zo'rlar ham, yaltiraganlari bor ekan. Bitta so'raymiz narxlarini. Pomidorlar. Qanchadan bo'ladi pomidorlar, opa? 4000 so'm. 4000 so'm. Pomidorlar arzon bo'ldi. Ha, ha. Nima qilib yopib olaylik do'stlar. Ko'p sovuq bo'lgandan keyin yotsangiz ham bo'lmaydi, otishi mumkin. Mana bular qanchadan? Baqlajon, baqlajon. 5000 so'm. Demak, hamma joyda narxlar deyarli bir xil bo'lyapti. Kadini so'raymiz. Opa, kadi qancha bo'lyapti? Ha? Kilogami? Kiloga. Kiloga 4000 so'm ekan. Mana. Kadi kiloga 4000 so'm. Ha, do'lana ham chiqishni boshlagan. Mana do'lanani so'raymiz. Do'lanani bog'i qancha? Sizdan emasmi? 4000 so'm aka bog'i. Bog'i 4000 so'm, ha? Bitta bog'ni hozir olib ko'ramiz kattaligini. Mana. Mana. Ko'p katta emas lekin. Bu tog'ida do'lanasi. Buni yeyish kerak. Juda shifobaxsh narsa. Olmalarimiz qanchadan? 8000 so'mdan, ha? Juda yaxshi ziravorlarimiz mana. Bir-biridan shirin ziravorlarimiz. Bir piyola ustida. Stakan qancha bo'lyapti universal? 5000 so'm universal. Mana. Yaxshi. Bularchi aka? 3000 so'm. 3000. Nomi nima deydi buni? Murch, murch. Murch. Qora murch deyishadi. Tushunarli. O'pdim, dirab berib turaman. Samarqand ziravorlari. Bu mayiz ha bu? Keling, osh mayiz. Osh mayiz ekan. Demak, davom etamiz. Ziralar qancha ziravorlar? Zirani. Zira qancha? Nechi pul bu? Eronni zirasi 5000 so'm. Eronni zirasi istagani 5000 so'm. Qani. Piyoz choyli ziravorlar. Hop, qani davom etamiz. Savollarimiz. Savollarimiz qanchadan qanchagacha? Mana oqlar qancha? 5000 dan 20000. 5000 60%igacha. 5000 dan. 5000 dan. Bular uchtasi 10000 ha? Ha, 70%ligi ham bor ekan ha. Juda yaxshi. Mana. Ay, mana keringlar, mana hazar sipan. Hamma narsaga hazar sipan ishlatamiz-ku. Hazar sipan qancha ekan? 5000. Bog'i 5000 ekan. Bog'i 5000 so'm. Yaxshi. Qani ketdik. Ko'kat so'raymiz, qani nechtasi ko'katdi? Opa, ko'kat nechtasi, nechi pul? Ha? Ko'kat nechtasi, nechtasi? 4 bog'i 10000. 4 bog'i 10000. Katta bog'. Ha, mana bog'lari katta-katta ekan. Mana mayda bog' emas ekan, katta bog' ekan. Yaxshi. Ey, bosdi opa. Limon chiqishni boshlabdi. Qancha bor? 4tasi 10000 limonimiz chiqishni boshlabdi. Mana. Hop, mana bozor tiqilinch, arava, boshqa ana. Mashallah. Qani, mana. Olmalarda zo'ri. Noklar qanchadan opa? Noklar 20000. 20000. Anor qanchadan?
davom etamiz. So'ramagan narsalarimizni narxini so'rab ketaveramiz. Mana. Hop, mana pista bodomlariga so'raylik, mana. Nima? Arab xurmosi. Opa, xurma qancha arab xurmosi? 40 ming kilosi. Mayizlarimizchi buchi? 60 ming, 100 ming, 120 mingdan deyilyapti. Hop, yong'oq darchilgani qancha? 100 ming so'm. Yaxshi. Donaklarimizchi? 50 ming, 23 ming, mana ular kichkinaroq 80 ming. Bu qimmat yong'oq ekan-a. Hop, bodomlar qancha? 70 dan 65, mana bu qancha? 150 ming. 60 mingdan 150 minggacha ekan-a. 120 ming opani qo'lida aka. Xo'p, yana nima? Pistalar qancha? Pistalar ham 120 ming, 120 mingdan qanchagacha? 160 ming. 160 ming ekan unisi. Bunisi qancha? Bobotoq pistasi qaysi biri? Bobotoq pista qancha bu? 120 ming, 140 ming, ha? Tushunarli, mana. Yaxshi, mening hamma narxlarini so'radik. Ha, shurdan zardoli qancha? 25 ming, 50 ming, 40 ming ekan. Rahmat opa. Rahmat. Salomat bo'ling. Mana bu baliqlar. Bular rossiyskiya bular. Ha? Necha puldan bo'lyapti? 26 ming so'm akajon. 26 ming so'm. Hop, qani. Ketdik, davom etamiz. Hop. 5 daqiqa beraman. Jirg'ot qatiqlarimizni so'rab ketaylik. Opa, qatiqlar qanchadan bo'ldi? Qancha? 14 ming. Bunisi qancha? 20 ming. Nega buncha farq qilyapti? Bu suzma, ha, bo'ldi, tushundim. Bu qattiqi suzmasi. Bu yoqqa jo'natsak ham bo'laveradi. Yaxshi. Qani. Ketdik. Bu yerda o'sha yana obishli narsalarimiz, mana bu 5000lik bo'lganlar. O, mana naskilar ham bor, mana bular ham arzon. Ketkalar bor 5000. Bular arzon qanchadan bular? 4ta 15, 4ta 10, 3ta 10. Yaxshi. 3ta 10, 4ta 10. 5 ta 10 ming, har qalay. 4tasi 15 ming. Ha, 4tasi 15 ming, ha. Qali. Tushunarli. Menimcha juda arzon, men o'zim ham shundan olaman. Ancha men kiyaman lekin. Ancha kiyaman. Durus. Mana ketdik. Davom etamiz. Uzumlar bularni oldik. Mana kelinglar, bir odamlarni ham va ko'rsataylik holatlarini. Mana. 2024 yil 5 oktyabr sanasida xalqimiz mana shunday formada, mana shunday kiyimlarda bo'lgan ekan deb necha yillar o'tgandan keyin bir-bir eslaysiz. Mana videoni boshida aytganimizdek, bu mol bozor bo'lgani uchun bozorlar tashqariga chiqib ketgan, lekin aslida ichkarida rastalarda hammasi tartib bilan chiroyli qilib sotiladi. Faqat bozor kuni odam ko'payib ketadi, o'sha sababidan sig'magandan tashqariga hech chiqib ketadi. Mana kiyim kechaklar narxlari, mayli bularni ham so'rab ketaylik. Shular qanchadan opa? 70 ming, 65 qilib beraman. 70 ming, 65 ming qilib beraman deyaptilar. Bularchi? Bular 120, 100 ming kelishtirib beraman. 120, 100 ming yana kelishtirib berilaman deyapti. Bularchi opa? Bular 55 mingdan arzon bo'lib qoldi. 55 mingdan. Bularchi opa? 35 mingdan. 35 mingdan. Ha? Krasovkalarchi? Qanchadan qanchagacha? 130 ming. O'rtasi qancha o'rtasi? 100 ming oxir. 100 ming, ha? O'sha 135 deganingiz 100 ming qilib berasiz? 100 ming qilib berasiz. Mana shuni qancha qilib berasiz? Aka, gruppaga chaqiradi. Yo'q, gruppaga emas, YouTube'ga. Mana shuni qancha qilib berasiz? 100 mingmi? 100 ming qilib beraman deyaptilar shuni, mana. Bu qayerdan chiqqan bu endi? Ha? O'zlaringizdan olaymi? O'zlaringizdan olaymi? Kim necha yillardan keyin eslaymizda shunaqa bozor bo'lgan ekanda shuncha olyapmiz. Buni qancha qilib berasiz? 120. Qancha? 120. 100 ming qilib berasiz-a buni ham? Ha. Eslaysiz-a shunaqa bo'lgan ekanman deb 100 yildan keyin. Mayli, davom etamiz. Krasovkalar qanchadan bo'lyapti? Krasovkalar. Hop, qani, mana shularni so'ray. Mana shu qancha berasiz? 80 ming. 80 ming. Qadalgan narxi? 70 ming. 70 ming mana firmasi, mana nomi yozilgan. Hop, mana 41 razmerda ekan. Yaxshi. Cheshkalar yo'qmi? Yo'q. Yo'q. Mayli. O'rtacha narxlarni so'rab o'tib ketdik. Kepkalar. Aka, kepkalar qancha bo'lyapti?
55 50 mingdan berasiz. Berdim. Yaxshi, 50 mingdan beraman deyaptilar. Durus. Mana bu yog'i endi mana shu kiyim, bosh. Kiyim boshlardan ko'p qimmat emas. Mana shu shimlar qancha aka? Shimlar 90 mingdan beraman aka. 90 mingdan. Yana qadalgan narx qancha? Ha? 60-70 dan bermaysiz. Bir xil. Hammasi bir xil. 90 mingdan. Ikkita ozachi? 80 mingdan berasiz. 85 dan. Bir narxmi, optim narxmi? Hamma shimlar 90 mingdan. Hamma razmeri bor sizda. Hamma razmeri bor ekan. Yaxshi. Ularda sifat qanday ekan ularda? Mana sifatlari ham yomon emas ekan, cho'ziladigan. Ancha kiysa bo'ladi shuni ham. Ha? Yaxshi. O'zingizdan olay. O'zingizdan olay. Mayli. Qo'qar, davom etamiz mana baliqlarimiz. Asl Donayev kanaldan ko'rasiz. Opa, qancha bo'ldi shu baliq? Nomini ham bilmayman. Belamur. Belamurmi? Belamur nomlari o'zidan chiroyli ekan. O'zi ham chiroyli ekan. Opa, belamur qancha? Yo, baliqni olyapman sizdan olmayman. Mayli. Belamur baliq beray, keling. Teskari qara. Yo, narxini ayting, bo'ldi. Belamur 50 emas, 45 qilib beraman. Demak, xo'p. Mana bular, men shundan ko'p olaman. 28 ming. Yaxshi. Ha, o'shanday kanalimizda opa, nima qochasiz? Yo, o'sha kishi emasmiz, xuddi o'shanday kanalimiz. Ha, men odamlar olmayapman, xo'p. Ko'ngilni xotirjam qiling. Va laqqalar qancha laqqalar? 25 ming mana, kirik. 25 mingdan kirik laqqalar. Kilosi 25 mingdan. Mana, mana. Ya, kattaligini. Katta. Ya, bundan kattalari ham bor-ey. Rosa yog'liq ekan lekin. Bundan kattasi yo'q. A, bundan kattasimi? Ha, kattasini bormi? Xaldaniki sig'madi, yo'lmadi, juda yo'qlar ekan. O, kattaniki sig'madi, nima ma'noda? Ha, 7 kg. Ha, 7 kg demak katta edi-da. Xo'p, mana do'stlar. Yana nimani ko'rsataylik? Kalishlarni ham ko'rsataylik. Kalishlar qanchadan, xolajon? 20 ming. 20 ming so'mdan kalishlarimiz. Mana 20 ming ko'rtinglarmi? Mana. Tuxumlar qanchadan bo'ldi opa? Qarabgami? Yozilgan qarabchalar. Qani? Ha, 32 ming ekan. Oqlar qancha oqlar? 35 ming, 30 ming. 35 ming, 30 ming. 30 mingdan 32 minggacha ekan tuxumlarimiz narxlari. Mana. Mana shuna bodroqlarimiz ham bor. Ikkitasi 5 ming. Mana ular 2 stakani 5 ming, mana buni 1 stakani 5 ming. Shunaymi? 1 stakani 5 ming, ha. Mana shunday nima qilingan? Asalga bir nima qilinganmi shunday. Ha, mana. O'tin narxlari ham bor ekan do'stlar. O'tin narxlarini ham bir ko'rsatib ketaylik, mayli. Qani. O'tinlar sizdan emasmi aka? O'tin bizdan. Qancha bo'lyapti? 1,500,000. 1,500,000. Xo'p, mashina nechiga necha endi bu? Joja uni bilmadim. 1,40 ga 2 m. Balandligi 80. Balandligi 80. 1,40 ga necha? Yo, bundayiga 1,40, uzunligi 2 m, balandligi 80. Bo'ldi. Yana qancha o'tib berasiz aytgan narxingizdan? Ish beramiz 50 ming. 50 ming. Dastavkasi bor. Dastavkasi ichida. Nomeringizni ayting. Ayting. 90 lik. 266 83-73. Bo'ldi, mana akamiz. Hop, yana o'tin yana bu yerda ham bor ekan. Buni egasi bo'lsa, so'ra. Ya, bu nimani o'tini? Yong'oq ekan, ha? Yong'oq ekan. Hop. Mana bu nima ekan? Bu kimdan ekan? Sizdanmi bu? Hop. Bu mana laboga ortilgan, labo razmerini bilasizlar. Bu qancha aka? Bu nimaniki bu? O'rikmi? O'rik. Zardoli. Bu qancha bo'ldi? 1,800,000. 1,800,000. Qadalgan narx qancha? Olib borib berish bilan. 1,500,000. 1,500,000 olib borib berasiz. Ayting nomeringizni. 93lik. 93lik. 160. Necha? 160. 160. 57,80. 57,80 ekan. Mana. Xo'p, mana. Endi shu atrofda yashaydiganlar, o'zlari musofirda bo'lsa, uyda odam bo'lmasa, mana ularga ham bir yordam. Bitta layk deb asiga. Shuni aytib ketyapmiz. Xo'p, mana.